konumuzda poyabzal ishlab chiqarishda texnologiya jarayonlarini kimyolashtirish. Poyabzal ishlab chiqarishda texnologiyani o'zida boshida poyabzal chiqarishda kimyo texnologiya juda katta rivojlangan. Asosiy poyabzal ishlab chiqarishda, charm materiallarni ishlab chiqarishda keng qo'llaniladigan kimyoviy proseslar. Eng birinchi bu yelimlash usullari, quyma usullari, issiq vulkanizatsiya usullari. Bular poyabzal ishlab chiqarishda jiddiy ko'p rivojlangan. Asosiy texnologiya bo'yicha har bitta proses bo'yicha 80-95% yelimlama usulida chiqariladi. Yelimlama usulida chiqariladigan asosiy ham kimyo polimerlarni qo'yishlarda, ham vulkanizatsiya bo'yicha qolipga dastlabki qolipga tortishga asosiy ishlatadigan yelimlar usullari. Yelimlash usulida asosiy nazariya tomonidan adgeziya degan xulosa turadi. Adgeziya deb aytamiz, bu ikkita detallarni bir-biriga biriktirish usulida ikkalasiga biriktirish chok bo'lish uchun ishlatadigan usul. Yelim asosida adgeziya va yelimlash usuli hodisa ketadi. Adgeziya bu bir xil yuzalarini autogeziya bor. Autogeziya, kogeziya, adgeziya bor. Adgeziya bu har xil yuzalarni biriktirish usuli. Autogeziya bu bir xil yuzalarni o'zaro bog'lanish bo'yicha molekulalar orasida bo'ladigan, paydo bo'ladigan bog'liq. Yelimlashda yelimni adgeziya deyishadi, biriktiradigan detallarni substrat deyishadi. Lekin bularni qatorida kogeziya deb tushuntirish bor. Kogeziya bu har bitta molekulalarni va material ichida molekulalarni bir-biriga bog'lanishi kuchiga bog'liq bo'ladi. Bu mustahkam chokka olish uchun ta'sir bo'ladigan omillar juda ham ko'p. Buzishda bu bog'lanishlar orasida bo'ladigan uzilishlardan keyin qaysi kuchlar paydo bo'lishi orasida yelimlar birikmalarning ichida qanaqa kuchlar paydo bo'lib, buni adgeziyasini nazariy tomondan buzadigan detallarni orasida bo'ladigan narsalarni ko'p ta'minlab beradi. Endi yelimlarni usulini biriktirish uchun yelimlarni chokiga ko'p omillar ta'sir uradi. Birinchidan qaysi yelimlarni assortimentiga qarab, materialiga qarab qaysi birini tanlanadi. Yelimlarni turlari juda ham ko'p bo'lib, suyuq yelimlar bor, eritma yelimlar bor, tabiiy yelimlar bor. O'shanisini boshida qaysi bir detallarni bir-biriga yoshqonligini ta'minlab beradigan. Eng asosida ikkita chokka orasida yelimlama chok bo'lish uchun bu yelimni xususiyatiga katta bog'liq. Agarda yelim yoyilmasdan material ustida, bunda chok
o'ynaydigan. Misolga sumoqni qo'yganda sumoq hech yoyilmaydi yelim ustida. Suv yo yelim o'zini qovushqoqligiga qarab yoyiladi. O'shanda bitta burchak bor, o'sha burchagiga ta'minlab beradigan chokni ta'minlab beradi. O'sha demak texnologiya bo'yicha, kimyo texnologiya bo'yicha ikkita detallarni biriktirish uchun yelim xususiyati qovushqoqligini o'zi konsentratsiyasiga, konstruksiyasiga yelim texnologiya jarayonlariga katta bog'liq bo'ladi.